Toshkentlik mijozimizga yana bitta 10 talik коричневый da inshaalloh доставка jarayonlari. Mahsulotlarimiz narxlari haqida video oxirida inshaalloh aytib o'tamiz. Bu mahsulotlarimiz oynalar eng full variantdagi кальян oyna bo'ladi. Mahsulotlarimizga 100% garantiya beriladi. 10 yilga hidi chiqmasligi, hidi chiqmasligi garantiya beramiz. 2 yillik servis xizmat mutlaqo bepul. Garantiya berganligimiz sababli barchasi tabiiy nur brend asosida chiqadi. Inshaalloh buyurtma bersangiz, O'zbekistonda qaytadan bo'lishingizdan qat'iy nazar bitta komplekt olsangiz ham manzilingizgacha bepulga, tekinga yetkazib beramiz. Bunaqa qulaylik Tabiiy nur korxonasida. Bularimizda inshaalloh hammasini oynalar eng full variantdagi кальян oyna bo'lib, ikkita stol bo'ladi tepada va pastda. Pastdagiga ham bemalol non, choy, qanit, qurus, mayda chuda mahsulotlar qo'yishingiz mumkin. O'tiradigan stulni tagida kreslari ham bor. Ya'ni stulga o'tirganingizda rezinalar cho'kib qolmaydi. Asosiy yuk mana shu kres ushlab qoladi. Mahsulotlarimizda narxlari 2 million 400 mingdan boshlanadi. Har xillardan bor, bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Inshaalloh manzilingizgacha bepulga, tekinga yetkazib beramiz. Mahsulotlarimizga garantiya berganligimiz sababli barcha mahsulotlarimiz Tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan. Agar siz musofirchida bo'lsangiz, xuddi shu nomerda Telegram bor. Telegramdan ham murojaat qilishingiz mumkin.